Aynı kunlarda respublikamızda tarkibida giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar bo'lgan, shuningdek, kuchli ta'sir etuvchi preparatlarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurash tezkor profilaktik oyligi o'tkazilmoqda. Mazkur oylik doirasida Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan narkotik moddalar bilan bog'liq jinoyatlarni fosh etishga qaratilgan bir qator tadbirlar amalga oshirildi. Jizzax viloyati Arnasoy tumani G'oliblar shaharcha fuqarolar yig'ini hududida tungi xizmatni olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining e'tiborini o'zini shubhali tutayotgan fuqaro tortdi va u ichki ishlar bo'limiga keltirilib shaxsiy tintuvdan o'tkazildi. Mazkur jarayonda G'oliblar shaharcha fuqarolar yig'inida yashovchi shaxsning qo'lidagi polietilen paketda 845 gram kannabis giyohvand moddasi borligi ma'lum bo'ldi. Soha vakillari giyohvand moddalar ishqibozining uyini ham ko'zdan kechirdilar. Uning yotoqxonasi poli ostidan polietilen paketga joylangan 5 gram marihuana topildi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shunga o'xshash yana bir voqea Jizzax viloyati G'allorol tumani Ko'kgumbaz mahalla fuqarolar yig'inidagi Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida ham ro'y berdi. Aniqrog'i ushbu hududda ichki ishlar organlari va davlat xavfsizlik xizmati xodimlari Spark avtomashinasini to'xtatib, haydovchi va transportni tekshirdilar. Tezkor tadbir davomida haydovchi Jizzax shahrining Do'stlik mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro shaxsiy tintuvdan o'tkazildi va uning kurtkasi cho'ntagida 2000 so'mlik kupyuraga o'ralgan 6.6 gram marihuana hamda 6 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasi borligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, transport o'rindig'i ostidan polietilen paketga joylangan 113.6 gram marihuana topildi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, fuqaro qamoqqa olingan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish kerak, joriy yilning o'tgan davrida Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvand moddalari bilan bog'liq 123 ta jinoyat fosh etilgan. Bu jarayonda ayblanuvchilardan 28 kilogramdan oshiq marihuana, 185 gramdan ortiq kuknor, 6 kilogramdan ko'proq opi, 5 kilogramdan ortiq gashish hamda 1140 gram kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari jami 41 kilogram 442 gram giyohvand moddalar olingan. Tarkibida giyohvand vositalari, psixotrop moddalar bo'lgan, shuningdek kuchli ta'sir etuvchi preparatlarning noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish tezkor profilaktik oyligi davom etmoqda.